Assalomu alaykum. Skuter o'sgan muxlislar, hurmatli o'g'lonlar, talab istaklarga ko'ra hozagalar skuter, ya'ni 300 kilolik murabbiylarimizga yangilangan katta akkumulyator ishlab chiqarishi davom etilyapti. 45 tali akkumulyator bu skuterimizda tezligi o'ta tez, yumshoqlik bo'lsa ham ancha-muncha skuterdan yumshoqroq. Buna sabab o'zgarish balonda, akkumulyatorda, dizaynda, qo'shimcha jihozida. Skuterimizda abzorni ko'ramiz, imkon boricha chiroyliroq abzor qilishga o'tamiz. Bilasiz, skuterimizda kaloncha, o'ngga chapga pavotlar, zadniklar hamda 3 ta skorost parkovkalar, panel kulchatorlar mavjud. Masofadan boshqaruvchi kupyut va kamda hamma skuterda mavjud, bunda ham bor. Skuterimizda videoda oxirida kommentda oxirida aytib o'tamiz narxlarini. Balonlari 350 ga 10 joylashgan, shiroki hamda sakadiskali bo'ladi. Oldida bitta, ikkita, uchta fonar projektorlari joylashgan. Bu fonar bilan sizlar kech payt qiynalmasdan yo'lni ko'rishlaringiz mumkin. Ikkita signal joylashgan. Teskari qaragan pavrotlar to'g'rilaveramiz akalar. Oldiga yosh katta odam o'tirsa bo'ladi bemalol. Mana vesim 55 kilo bo'lsa, mendan katta odamlar bemalol o'tirsa bo'ladi. Yosh katta uchun tavsiya qiladigan skuterim aynan shu skuter bo'ladi. Nimaga desalaring, oyoq qo'ydan duga oyoqqacha oladi, sovuq o'tkazmaydi. Bitta aynaga lobcha bitta urolasida plastmasda ayna edi. Yana ham sizlarga istalgan narsa bo'ladi. Burchni tormiz hamda oyoq tormizlari mavjud skuterimizda. Fonditsa temirdan ishlov berilgan murabbiyimizda orqa uchun odam o'tiradigan sidina ham mavjud. Sidinani otsak bizga 300 kiloga ega sandiq joy oladi mana. Bemalol 300 kilolik joy. Skuterimiz amortizatori rasolli bo'lib, 300 kilo sig'imni bemalol ko'tara oladi, bosilib qolmaydi. Orqalari ham ochiladi, holatga qarab uzunroq narsa desalaring, orqasini ochib bemalol yuklashlaring mumkin. Rasollarni ko'rsatamiz, ko'rinib turibdi. Eng qizig'i, 1 tonnali murabbiy skuterlarimizga o'xshab, bu skuterimizda reduktor motor joy olgan. Akalar, bu skuterimizga orqada qismlari ham sakadiskali bo'ladi. Odam o'tirganda qiynalmasinlikka eshiklari ham mavjud. Eshikni ochib turib bemalol o'tirishlari mumkin yosh katta odamlar uchun. Mashinaqa holatda. Skuterimizda endi akkumulyator eng so'nggi qism. Akkumulyator qismiga kelamiz. Skuterimizda eng katta akkumulyator, ya'ni 45 amperga ega eng katta akkumulyator qo'yilgan. Skuterimizning narxi 900 dollar tashkil qilyapti. Skidkasi bor, videoda ko'ramiz. 32 amperli bo'lsa 850 dollar, 20 amperli bo'lsa 800 dollar bo'ladi. 45 amperli skuterimiz, 5 ta joylashgan skuterimizda skidkadagi narxi 850 dollar. O'zbekiston bo'yicha dastlabki mutlaqo pulli kelishamiz akalar. Kelib ko'rib olaman desalaring, pastdagi nomerlarga Telegram orqali lokatsiya deb qo'yasizlaring, biz sizlarga o'zimiz turgan joy, ya'ni lokatsiyamizni tashlab beramiz. Akalar, bemalol zakaz beringlar, garantiyalar, servis ham yo'qlarni chiroyli qilib bonuslarga chiqib beramiz. Skuterimiz aqlli tanlov. Bo'ldi.